Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz talabalar. Bugun sizlar bilan ko'rib o'tadigan mavzumiz, ya'ni islom dini tarixi, uning vujudga kelishi va uning payg'ambari haqida qisqagina suhbatlashamiz. Avvalambor bu islom dini tarixiga nazar soladigan bo'lsak, uning payg'ambari Muhammad alayhissalom faoliyati bilan bevosita bog'liq. Shuning uchun bugungi darsimiz, ya'ni islom dini tarixini biz alohida 3 ta reja asosida ko'rib o'tishga qaror qildik. Ya'ni bu yerda sizga ko'rinib turibdiki, birinchi reja islom dinining paydo bo'lishi, uning payg'ambari, vahiyning nozil bo'lishi va dastlabki musulmonlar jamoasining tashkil topishi deb atadik. Ikkinchisi esa hijrat va Madinada tashkil etilgan ilk islom davlatining boshqaruv shakli, tavhid aqidasi, islom dinining 5 sharti asosida ko'rib o'tadigan bo'ldik. Uchinchi reja esa Qur'on, hadis, fiqh, aqida ilmlarining shakllanish tarixi, Qur'on, sura, oyat tushunchalarining ma'nosi, Qur'onshunoslik shakllanishi va rivojlanish. Shu bilan birgalikda qo'shimcha shaklda, ya'ni 4-rejamiz hadis tushunchasi, mohiyati, uning hadisning turlari haqida suhbatlashishga qaror qildik. Avvalambor biz islom dini tanlaganimiz bejiz emas. Bu islom dini bizning diyorlarimizning aholining juda ko'pchiligi e'tiqod qiladigan va siz bilan bizning asosiy o'sha diniy ongimizda shakllangan islom dini haqida suhbatlashishga qaror qildik. Avvalambor islom dinining vujudga kelishi haqida suhbatlashadigan bo'lsak, islom so'zining ma'nosi o'zi arabcha so'z bo'lib, e'tiqod qilish, iymon keltirish, bo'ysunish, o'zining Alloh irodasiga topshirish degan ma'nolarni bildiradi. Islom dinining payg'ambari bilasizki, Muhammad alayhissalom hisoblanib, Muhammad alayhissalom 570-yilda Makkada Quraysh qabilasida Hoshimiylar urug'ida, ya'ni Abdulloh xonadonida tavallud topgan. Onalarining ismi Omina hisoblanadi. Otalari Abdulloh Muhammad alayhissalom tug'ilmasidan oldin ayrim manbalarda o'sha chaqaloqlik davrida deyiladi, savdogar bo'lganligi uchun savdo ishlari bilan safarda vaqtlarida vafot etganligi haqida ko'plab o'sha kitoblarimizda kelganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Ya'ni Muhammad alayhissalom o'sha davrda arablarda shunaqa bir urf-odat, an'ana bo'lganki, yangi tug'ilgan chaqaloqlarni Arabiston yarim oroli issiq bo'lganligi uchun ko'proq ularni o'sha salqinroq bo'lgan tog'larga berib yuborish an'anasi shakllangan. Va o'sha orada Muhammad alayhissalom ham o'sha chaqaloqlik vaqtlarida, ya'ni 4 yil davomida o'sha tog'larga, ya'ni berib yuboriladi. U yerda o'sha Halima ismli ayol tarbiyasida bo'ladi va oradan 4 yil o'tgandan so'ng Muhammad alayhissalom yana o'zining onasining oldiga qaytadi va onasi ham o'sha 6 yoshligida olamdan o'tadi. Muhammad alayhissalom yoshli bo'lganliklari uchun dastlabki vaqtlarda bobosi Abu Muttalib va bobosining vafotidan so'ng esa Abu Tolib himoyasida, ya'ni uning qarmog'ida qolganligini biz bilib olishimiz mumkin. Ya'ni Muhammad alayhissalom yoshlik davrlarida o'sha payg'ambar bo'lmasdan, Alloh taolo tomonidan vahiy kelmasdan oldin asosan o'sha chorvachilik ishlari bilan shug'ullangan. O'sha yigitlik davrida esa savdo ishlari bilan shug'ullana boshlaydi. Ana endi Muhammad alayhissalomning yoshligi haqida qisqagina ma'lumotlarga ega bo'lsak, endi vahiyning kelishi, ya'ni 610-yildan boshlab musulmonlar olamiga, ya'ni yangi din islom dini kirib kela boshlaydi. Ya'ni Muhammad alayhissalomga dastlabki vahiylar Alloh taolo tomonidan Jabroil alayhissalom tomonidan yuboriladi. Ya'ni Hiro tog'ida birinchi bo'lib kelgan o'sha vahiy Hiro tog'ida keladi. U Iqro so'zi, ya'ni o'zbekchasiga olganda u o'qi ma'nosida keladi. Ya'ni islom olami ko'radigan bo'lsak, bugungi kunda dunyo aholisining 24% e'tiqod qiladigan o'sha 1,8 milliard atrofidagi aholi e'tiqod qiladigan dinlar sarasiga kiradi. Musulmonlar asosan qayerlarda yashaydi, qaysi qit'alarda yashaydi? Asosan Osiyoda, Afrika qit'asining juda ko'plab davlatlarda islom diniga e'tiqod qiluvchi aholi istiqomat qiladi. Ya'ni bugungi kunda dunyoda musulmonlar jamoalari mavjud bo'lgan 120 dan ortiq mamlakatdan 40 dan ziyodi, ya'ni musulmonlar hisoblanadi. Ya'ni bular asosan Shimoliy Afrika, G'arbiy Osiyoning barcha mamlakatlari. G'arbiy Osiyodan mana bu yerda Kipr, Livan, Isroil bundan mustasno. Ya'ni bu yerda asosan yahudiylik diniga e'tiqod qiluvchi aholilar juda ham ko'pchilikni tashkil etadi. Ya'ni endi musulmonlar asosan Osiyoda tarqalgan dedik. Undan tashqari bu yashaydigan hududlari Efiopiyada ham musulmonlar jamoasi juda kamchilikni tashkil etadi va deylikki dunyoning barcha qit'alarida musulmonlar, ya'ni islom diniga e'tiqod qiluvchi aholi vakillari yashaydi. Ya'ni Muhammad alayhissalomning faoliyati haqida, ya'ni unga qo'shimchasi alayhissalom sallallohu alayhi vasallam nabiy so'zlari
qo'shib ishlatiladi. Ya'ni nabiy degani o'sha Allohning elchisi degan ma'nolarni bildiradi. Ana endi islomning asosiy rukunlari quyidagilardan iborat. Ya'ni avvalambor islomni qabul qilgan insonning birinchi rukni uning iymon kalimasidir. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Ikkinchisi esa namoz. Islomda iymondan keyingi musulmonlarga farz qilib yuborilgan ikkinchi asosiy farz 5 vaqt namoz hisoblanadi. Uchinchisi zakot. Zakot so'zi o'zi arabcha so'z bo'lib, uni o'zbek tiliga tarjima qilganda poklanish, ya'ni o'sha islom dinida moli nisobga yetgan insonlarning o'zining molini poklash maqsadida o'zining molining 40 dan 1 qismini o'sha yetim, miskin, beva, bechoralarga zakot, ya'ni xayr ihson qilish buyurilgan. To'rtinchisi esa ro'za. Ro'za Ramazon oyi, bu bir yilda bir marta keladigan Ramazon oyi, ya'ni 30 kunlik Ramazon ro'zasi hisoblanadi. Va beshinchisi haj, ya'ni haj degan haj safari bu musulmonlar olamida, ya'ni o'zi moli nisobga yetgan, o'zining kuch-qudrati, ya'ni iqtisodiy jihatdan kuch-qudratga ega bo'lgan sog'lom insonlar uchun farz qilib yuborilgan. Ya'ni bu haj Zulhijja oyining 8-kunidan boshlanib amalga oshiriladi. Ya'ni ihromda bu o'sha musulmonlar uchun muqaddas hisoblangan Ka'batullohda amalga oshiriladi. Ana endi Qur'oni Karim Alloh taolo tomonidan yuborilgan musulmonlarning islom dinining muqaddas kitobi, islom ya'ni musulmonlarning muqaddas kitobi hisoblanadi. Bu 23 yil davomida nozil bo'lgan bo'lib, 114 ta suradan iborat. Qur'on so'zi qiroat, ya'ni o'qish degan ma'noni bildiradi. Qur'onning turli xildagi nomlari bor. Furqon, Mushaf, Zikr kabi nomlar bilan ham ataladi. Endi Qur'oni Karimda suralar o'z mohiyatiga ko'ra, nozil bo'lgan shakliga ko'ra ikki qismga bo'linadi. Ya'ni birinchisi Muhammad alayhissalom o'zi payg'ambar bo'lib yuborilgan Makka shahrida va Madinadagi ikki qismga bo'linadi. Ya'ni birinchisi payg'ambar hijratgacha bo'lgan davrdagi suralar, ikkinchisi hijratdan keyingi bo'lgan suralar. Ya'ni manbalarda keltirilishicha Qur'oni Karimda suralardan 86 tasi makkiy, ya'ni Makka shahrida nozil bo'lgan suralar, qolgan 28 ta surasi madaniy, ya'ni Madina shahrida nozil bo'lgan suralar hisoblanadi. Mamlakatimiz mustaqillikka erishgandan so'ng dastlabki Qur'onning o'zbekcha tarjimalari 1992-yilda o'zbek tiliga Cho'lpon nashriyotida nashr etilgan bo'lsa, ikkinchi marta esa 2001-yilda taniqli olim, islomshunos Abdulaziz Mansur tomonidan Qur'oni Karimning uzoqli lug'ati o'zbek tiliga tarjima qilindi. Ya'ni Qur'ondagi suralarning xronologik tartibi haqida quyidagicha. Ya'ni birinchisi Makka davri deymiz, 610-615 davrda nozil bo'lgan suralar. Bu davrdagi yuksak adabiy ijod namunalari bo'lgan saj janridagi suralar o'qilgan. Yevropa olimlari ularga nazmiy suralar deb nom berganlar. Ikkinchisi Makka davri, ya'ni 616-yildan 619-yilgacha nozil bo'lgan suralar. Bu suralar Muhammad alayhissalom va ularning izdoshlari doimiy ta'qib ostida yashagan, ko'pchilik Habashistonga ketgan muhitda o'qilgan. Bu suralar Allohning Rahmon sifatini ko'p tilga olinganligi sababli Yevropa olimlari ularni Rahmon surasi deb atashadi. Uchinchi davr esa 610-yildan 622-yilning sentyabrigacha bo'lgan suralar kiradi. Bu davrda ham Muhammad sallallohu alayhi va sallam va uning izdoshlari ta'qib ostida yashagan, maxfiy ravishda ko'pincha shahardan tashqarida ibodatga to'plangan. Bu davrda suralar islomning aqoid ta'limotiga keng o'rin berilgan sababli Yevropa olimlari bularga payg'ambarlik suralari deb nom berilgan. Endi oyatlar haqida suhbatlashadigan bo'lsak, ya'ni Qur'oni Karim oyatlari turli xil shakllarda keladi. Ulardan ko'prog'i 6666 ta oyat sifatida keladi. Qur'oni Karimda suralarning taxlanishi, ketma-ketligi ularning mavjud bo'lgan, ya'ni vahiy kelgan tartibi bilan emas, ularning hajmiga qarab ketma-ketlikda terilgan. Ya'ni Qur'onning birinchi surasi Fotiha surasi deb ataladi. Fotiha surasi o'zbekchasiga tarjima qilganda, ya'ni ochuvchi, ochib beruvchi nomini olgan va bu Qur'onda birinchi o'rinda egallaydi. Va eng qisqa oyatlar Toho va Yasin, ya'ni bundagi Toho va Yasin surasidagi oyatlarning miqdori kichikligi uchun eng qisqa oyatli suralar deyiladi. Eng uzun sura va Qur'ondagi ikkinchi sura bu Baqara surasi bo'lib 282 oyatdan iborat. Sura arabcha so'z bo'lib, tizma, qator, qo'rg'on, manzil, sharaf degan ma'nolarni bildirib, bu faqatgina Qur'oni Karimga tegishli bo'lgan tushunchalar, boblar
tushuniladi. Eng qisqa sura esa Kavsar 3 ta oyatdan iborat, eng uzuni esa Baqaradek 286 oyatdan iborat. Ana endi hadis lug'atda so'z, xabar, hikoya, yangi kabi ma'nolarni biladi. Ya'ni istilohda esa Muhammad sallallohu alayhi va sallamning aytgan so'zlari, qilgan ishlari, ya'ni tahrirlar. Tahrir degani bu Muhammad alayhissalom o'zi ko'rib taqiqlamagan ishlari kiradi. Bular o'sha hadis deyiladi. Endi hadis islom olamida Qur'oni Karimdan keyin islomda o'rganadigan, ya'ni islom dinini o'rganadigan asosiy manba bo'lib hisoblanadi. Va hadisning juda ham eng ishonchli bo'lib tuzgan insonlardan bittasi va islom olamida butun dunyo musulmonlariga Muhammad alayhissalomdan keyingi, ya'ni eng muborak zot bu Imom al-Buxoriy hisoblanadi. Ya'ni hisoblanadi. Hadislar tarkibi jihatdan ikki qismga aynan xabar beruvchi matn va uni rivoyat qiluvchi, ya'ni roviylar zanjiri hisoblanadi. Ya'ni ularning birinchisiga aynan xabar beruvchi hadislar deb Muhammad alayhissalom bilan bir davrda yashagan va Muhammad alayhissalomni to'g'ridan to'g'ri ko'rgan, suhbatlashgan insonlar tomonidan yozib olingan hadislar, ya'ni to'g'ridan to'g'ri hadislar deyiladi. Endi roviy hadislar, ya'ni zanjir degani bu Muhammad alayhissalom bilan bevosita bir davrda yashamagan, Muhammad alayhissalom bilan to'g'ridan to'g'ri suhbatda bo'lmagan, aksincha ya'ni Muhammad alayhissalomning izdoshlari bo'lgan sahobalardan eshitgan va sahobalar orqali yetib kelgan hadislarga roviy hadislar deyiladi. Hadislar ilk davrda faqat og'zaki ravishda avloddan avlodga uzatilar edi va bu keyinchalik esa turli xil o'sha islomga dushman bo'lgan shaxslar tomonidan buzilishlar amalga oshirilgandan so'ng uning asta-sekinlik bilan yagona kitob holiga keltirish ishlari boshlandi. Va o'z navbatida Qur'oni Karim ham dastlabki paytlarida o'sha yozma shaklda bo'lmasdan og'zaki shaklda bo'lganligi, bu keyinchalik esa Qur'onning aholi o'rtasida, odamlar o'rtasida turli xil nifoqlarni keltirib chiqishiga sababchi bo'lgandan so'ng Muhammad alayhissalomdan so'ng arab xalifaligining xalifasi etib tayinlangan Abu Bakr Siddiq tomonidan yagona kitobga holiga keltirish ishlari boshlanadi va undan so'ng xalifa Usmon davrida yagona kitob shakliga keltiriladi va keyinchalik o'sha hadis ishlarini to'plash, ularni sahih va nosahihlarga ajratish ishlari keyingi davrlarda juda ham keng avj olganligini biz ko'rib o'tishimiz mumkin. Bu borada o'zimizning ajdodlarimiz bo'lgan, ya'ni Imom al-Buxoriy va Hakim Termiziyning ishlari nihoyatda ham keng ishlarni amalga oshirganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Hadisshunoslik bo'yicha Imom al-Buxoriy o'zi umri davomida 20 yil davomida Makka va arab diyorlarida qilgan sayohatlari natijasida 600 mingdan ziyod hadis to'plab va ulardan saralab 7275 ta hadisning o'zining, ya'ni Sahih Buxoriy kitobiga jamlaganligini ham ko'rib o'tishimiz mumkin. Ana endi bu yerda hadis nima degan savolga javob beradigan bo'lsak, hadis o'sha islom olamida Qur'oni Karimdan keyingi eng muqaddas manba sifatida e'tirof etiladi. Ana endi hadislar orasida to'qima hikoyalar ko'p uchraydi. Ulardan Arabistondan uzoqdagi keyin bosib olingan o'lkalar, masalan Buxoro, Samarqand, O'sh va hattoki payg'ambar davrida hali asos solinmagan shaharlarda keyinchalik paydo bo'lgan masalalar, mavzular haqida so'z boradi. Islom tarixining navbatdagi bosqichlarida vujudga kelgan Havorij, Muji, Qadari, Jahmi, Shia, Abbosiy kabi guruhlar haqida gapiriladi. Hadislarning tanqidiy o'rganish bo'yicha tez orada 6 to'plamda uchragani bir qator maxsus atamalar guruhi vujudga keldi. Ya'ni Imom Termiziy bu sohada salmoqli ishda amalga oshirgan. U faqatgina hadis to'plash bilan cheklanib qolmasdan, ularni tahlil qilib, ya'ni sahih va nosahih hadislarga ajratilgan. Bu borada Imom al-Buxoriy o'zining to'plagan hadislarini 3 guruhga bo'ladi. Ya'ni birinchisi sahih hadislar, ikkinchisi cho'loq hadislar deb ataydi, uchinchisi nosahih hadislarga bo'linadi. Ya'ni cho'loq hadislar deganda ishonchliligi zaif bo'lgan hadislarga aytiladi. Ya'ni uni to'liq ishonchli ham emas, to'liq ishonchsiz ham deb alohida firqalarga chiqarmagan. Ana endi islom shariatida biz ularni, ya'ni muqaddas kitobi islomning paydo bo'lishi haqida biz suhbatlashdik. Ana endi bu yerda asosiy masala qolib ketayotgan joyi, ya'ni Shia va sunniylik oqimlarining paydo bo'lishi haqida suhbatlashamiz. Ya'ni Muhammad alayhissalom vafotidan so'ng qudratli arab xalifaligini dastlab uning xalifalari, ya'ni 4 ta uning izdoshlari Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattob, Usmon ibn Affon, Ali ibn Abi Taliblar boshqaradi. Aynan Ali davriga, xalifa Ali davriga kelganda, ya'ni Eroniylar tomonidan bir guruh o'sha
fitnalar natijasida islom ikki yirik oqimga bo'linadi. Ya'ni bu qaysi oqimlar desa, Shia va Sunniy. Ya'ni sunniylik asosan ularning ta'limotida Muhammad alayhissalom dinning asoschisi va islom dinida asosiy qadrlanadigan inson Muhammad alayhissalom, uning sunnatlari va unga kelgan vahiylarga iymon, e'tiqod keltirish hisoblanadi. Shiyalarda esa biroz boshqacha bo'lib, ularga asosan Ali asosiy o'rinda turgan holda Muhammad alayhissalomni rad etishmaganligi bilan ajralib turadi. Aslida Shia so'zining ma'nosi esa bu, ya'ni tarafkashlik degan ma'nolarni bildirganligini ham aytib o'tishimiz mumkindir. Ya'ni bugungi darsimiz islom tarixi, islom dinining vujudga kelishi haqidagi qisqagina video rolik darsimiz shundan iborat edi. Xudo xohlasa keyingi darslarimizda islom dinining firqalarga bo'linishi, islomning bugungi kundagi o'sha shakllanishi va bugungi kundagi islomning terroristik oqimlardagi vujudga kelganligi haqida batafsil suhbatlashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.